Siz porno aktrisi misiniz? Ha? Keltirib bera olasizmi porno aktrisaligimni keltirib bera olasizmi? Bilmasam odamlar shuna yozadi, men sizni tanimayman. Siz birinchi marta ko'rasiz. Siz 15 ming podpischingiz bo'lsa, bizda 10 15 ming emas, million podpischik bor. 10 ming 15 ming podpischik emas, efirimda odamlar yozayapti, porno aktrisa bu deb yozayapti. Shunaqamisiz? Qayerlisiz, qayerlisiz? Toshkentda turaman, yangi Toshkentda, Toshkentliman. Toshkentdanmisiz? Men qishloqda bo'lasman, Toshkentni ko'rmaganman-da. Men Toshkentga bormaganman. Qatti bolasi bo'lsangiz ham hammamiz bitta odammiz-ku, to'g'rimi? Kibr qilish bandasiga emas. Kibr emas, ey. Kibr qilsam bo'lmasdi. To'g'ri gaplashavering, chiroyli gaplashaveringlar. Prosta ayol kishi bilan gaplashasiz. Mani ikkita bolam bor. Ikkita bolam onasiman. Mayli, prosta mana bu yerda yozishyapti-da. Odamlar porno aktrisa bu deb yozishyapti-da. Men tanimas ekanman-da sizni. Mani ham man deb yozishyapti, sizni trans deb yozishyapti. Men ham o'qimayman-ku. Yo, hamma. Mani ham rasmiy yozib tashlashyapti. Mani ham hamma yozadi, bir xil gap yozadi. Nima ish qilasiz? Sizlar har doim bo'lgan bo'lib keladi. Nima ish qilasiz o'zi? Men aktrisa Majida Yoqubova. Aziz Yoqubov. O'zbek kinosini ko'rmayman-da o'zbek. Chunki o'zbek kinosini ko'rib bo'lmaydi. Xo'rlangan qaynona, xo'rlangan kelin. Bu shart emas. Qochib ketgan o'g'ri, o'g'lini xotini degan sheylarni olasizlar. O'sha xiyonat, o'sha Ahad Qayum kinosini aytasiz, o'sha xiyonatkor kelinni o'ynaganman. Xiyonatkor kelinni o'ynagansizmi? Ay, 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 ay